Qodirboy do'stim, olamda yana yangi gaplardan bormi? Olamda gap juda ko'p. Kecha maktabdan uyga qaytayotgan paytim yo'limdan o'zimdan ham katta bir quyonni ko'rib qoldim. Yo'q, Keyinchi uning qulog'i oyog'imdan ham katta, har bir ko'zi kallamdan ham katta. Yo'q, keyin nima bo'ldi? Shu payt quyonning oldidan bir tovuq shunday yugurib o'tdi. Quyon tovuqni ortidan shunday quvdiki, tovuq bir etib chumchuqqa aylanib ketib qoldi. Shu ham yangi gap bo'ptimi? Endi sen meni gapimni eshit. Kecha tomimiz ustida kattakon ayiqni ko'rdim. Yo'q, keyinchi. U menga qarab, "Ha, Azbek, qalaysiz?" dedi. Yo'q, keyinchi. Keyinmi? Ha. 2 flak asalni menga berib, o'zi ketib qoldi. Zo'r bo'pti. Ko'rdingmi? Azzakangni ayiqlar ham taniydi.